Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi obyektimizda mana ko'rib turganingizdek, plitkalarimizni ustanovka qilish jarayoni qizg'in davom etyapti. O'zlaring ko'rib baho berasizlar, azizlar. Azizlar, plitkamizni terish, ya'ni ustanovka qilish jarayonlari nihoyalanib qoldi. Bu mahsulotimizni turli xillari, har xil rangdagi turlari mavjud. Instagram profilimizda barchasini kirib ko'rishingiz mumkin. O'rtoqlar, mana ko'rib turganlaringizda plitkamizni montajlar yakunlandi. Endi bu yerda kirpichlarimizni maxsus sho'plarini maxsus tayyorlangan rastvorlar orqali to'ldirib chiqariladi. Yana ham bu plitkamizni mustahkam qilishga xizmat qiladi. Hurmatli obunachilar, mana bu obyektimizni bitirib bo'ldik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bizni Instagram sahifamiz orqali barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi, azizlar. Ko'rib bitta baho berasizlar, qanaqa chiqqanini.